Mana oshpaz akamiz sho'rvani boshladilar. Xudo xohlasa. Qovurma sho'rva. Qovurma sho'rva. Tovuqligiga. Bu aka Yengil o'ziga qovurib yuboramiz. Marg'ilonda trend повар laridan deb bo'laveradi. Boshladi mana bu yerda sho'rvalarni beryapti. Qapoq somsa qilib beryaptilar, aslan bo'lsa mana. O'zi 8 kishimiz o'zimizga o'zimiz ovqat. Aslida davom etib qo'yib qo'yadi. Papa ketdi, ketdi. O'zim aytgan. Chizula, chizula, давай. Keyin yong'oq oladilar. Juflaymiz. Yog'li go'shtlarimiz somsaniki. Tashlashim kerak. Ana, Go'sht olib keling. Usta olib keling. Qiymalarni juflaymiz, somsa juflaymiz. Ana işte o Artamov juvadan ko'rsatib berdi, esa qaytib odam bo'lmaydi. Mana. Aslan bog' juvalarni chitlar ochilyapti. Mana akamiz somsalarni uni qiymasini juflayaptilar mana. Bari qarindoshlar albatta, повар lar va qarindoshlar nimalar? Qarindoshlar. Kachigar ham bor. Kachigar o'zingiz, yo'lag'i ham o'zingiz, nima, повар ham o'zingiz. Shu boradi. Qolgan pullar qani? Ha, u yomon gap emas. Shundoq O'zbekiston milliy telekanalida qo'yilgan gaplar uyat gaplar bo'ladi. Mana oshpaz akamiz go'shtlar solyaptilar. Bitta qo'yni yeb ketamiz deb endi mana harakat qilyapti. Qo'yni yarmini yeb bo'ldi, kecha keluvdik. Bir vaqtincha g'alati bo'lib qoladi. O'shaning uchun yengil qovurib olyapti. Yengil qovurib, yengil. Endi Abdulazizjon, yo'q, yoqmaysiz, menga suv olib keling, bo'ldi bu. Deyapti mana. Yangi somsa tikish jarayonlari boshlandi. Qator somsalar Mana. Allohu akbar. Boshlang Arab aka. Mana, Marg'ilonda ancha-muncha somsapazlarga vizit qilaveramiz somsa Tugushga somsapaz o'zi Somsa Jamol tugush akam ko'raveradi. Tanigan biladi, bilmagan bilmaydi deydi-yu. Buvajon tog'a rahmatli oshpazni o'g'illari. Jamoaxon ekan. Somsa tugishni ko'raveradilar. Endi men tugushdan вообще yorib yuboraman, tugishni o'shaning uchun menga Yorib olmay, somsalar butun bo'lishi kerak, selli o'zida qolishi kerak. Yorilgan somsani u boshqa yoqda yeysiz. Mana somsalar teryapmiz mana. Go'zal bo'lib bo'lyapti xudo xohlasa. Videolarimizni kuzatishda davom eting. To'liq videolar mana YouTube kanallarimizga qo'yib boramiz. Antiga chiqdi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin.